Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulullah. Savol beribdilar. Insonga biror musibat kelsa, inson o'zini mo'min deb haqni izlab rasulullohga munosib ummat bo'lishga harakat qilayotgan bo'lsa, musibatdan endi xursand bo'lishi kerakmi yoki o'zini tekshirishligi kerakmi debdilar. Buning o'zini bir darajasi bor. Musibat Alloh aytgan oyatda aytganidek, sizlarga qanday musibat yetsa qo'llaring kasb qilgan gunoh sabablikdir degan. Va ko'plarini Alloh hali ham afv qiladi. Hamma qilgan gunohiga jazolay bermaydi. Oyatda aytgandek, "Va law yu'akhidullohu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba." Agar Alloh insonlarni qilgan hamma gunohi bilan javobgar qilaverganda, yer yuzida o'rmalagan jonni qoldirmagan bo'lardi. İnsan şöyle için musibet ki kendi birinci oranda ben günah kıldım deyip uzunu tekşirdi, izleydi. İnsan uzunun günahını tapmasligi mümkünmez. İlla uzunge uzun mahliye bulup uzunu nafsını nihayette yaş kurgen, uzunu kadrini bilmeydigen, yani kadrini digen de yani uzunu bir kimligini tanımeydigen adam gene uzunu kayıcayda hata kıganligini bilme, gururlanıp kibir bilen kıyatken işte devam etedi. Lekin nafsidan insofi bo'lgan, haqiqatni istagan, qalb ko'zi bilan o'ziga qaraydigan odam o'zining kimligini yaxshigina ko'ra biladi. Alloh taolo buni oyatda aytib qo'ygan. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Inson o'zining nafsini o'zi yaxshigina ko'ra biladi degan. Agarchi uzrlarini tashlasa ham, ya'ni meni mana uzrim bor deb bahona qilsa ham, inson o'zining kimligini o'zi yaxshi biladi. Aslida inson musibat kelganda uni qayerdan kelganligini ham yaxshi bilish kerak. Uning uchun har musibat kelgan paytda bir orqaga qarab nima ishlar qilgan, shuni bir tekshirib ko'rish kerak. Lekin musibatni Alloh insonga, mu'minga dunyoda jo'natganda albatta unga gunohiga kafforat qilib jo'natadi, mu'min ana shundan xursand bo'ladi. Musibatdan emas, shu musibat o'zi bilan ko'p gunohlarimni yuvib ketdi meni. Ko'p xatolarimni yuvib ketdi meni deb xursand bo'ladi. Solihlardan kelgandagi so'z ham shu ma'noda. In kana ahaduhum la yafrahu bil bala kama yafrahu ahadukum bir raho. Solihlarda sifatida aytilganki, sizlar masalan Alloh bir ne'mat bersa xursand bo'lganlaringdek, ular Allohdan bir balo kelsa xursand bo'lardi degan. Buni ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Nega xursand bo'lar balo kelsa deb? Ular ham baloga xursand bo'lmaydi. Balki shu balo keldi-da, meni mana shu xatoyimni yuvib ketdi inshaalloh, shuni olib ketdi o'zi bilan deb shunga xursand bo'ladi. Ammo baloni o'ziga hech kim ham xursand bo'lmaydi. Balki Allohdan panoh tilinadi. Shu balosizdan bizni kechir deb Allohdan so'ralinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir sahobiyni ziyorat qilganlar. Kasal bo'lib yotgan. Haligi qushning bolasidek bo'lib, ozib tuzib ketgan ekan deyilgan. Shunda Rasululloh, nima bo'ldi senga, nima bunaqa holatga tushib qolding, biror bir duo qilganmisan, nima bo'lgan deganda, haligi odam aytadiki, ya Rasululloh, men duo qilib qo'ygan ekanman, Allohdan so'ragan ekanmanki, menga qiyomatda beradigan hamma jazoingni shu dunyoda bergin deb so'rab qo'ygan ekanman degan. Shunda Rasululloh ajablanib, subhanalloh, lan tutiqoh deganlar. Subhanalloh, shunaqa ham deysanmi? Hech toqating yetmaydi-ku. Agar Alloh azoblaymansa toqating yetmaydi. Allohdan afiyat so'ramaysanmi, gunohimni kechir demaysanmi deganlar. Ya'ni balo jo'nat, meni gunohim kechirilishi uchun deyilmaydi. Ha, endi Alloh tomonidan kelib qolsa xursand bo'linadi. Nimaga? Shu gunohga kafforat bo'lganligiga. Vallohu alam.